Man свет yoqing desam yoqasiz, hamma ko'zingizni yumib qo'ying. Hamma ko'zingizni yuming. Yoqing. Voy. Jinnimisan, oddiy? Buni kiyib olding. Astag'firulloh. Qarang bu. O'zim cho'chib. Tongga ketib qolibdisan. Jinnaxo. Alla Pugacheva. Astag'firulloh. Nima endi bu? Ha, yarashdi. Роддом ga shunaqa borish kerak. Nima, jinnixona taqmadimi? Yo'q. Nima chiroyli bular. Emasmi? Voy. Shakira. Ha, Shakira, estur, estur. Aynan, aynan, aynan. Qalqan, peshala. Gektar. Yo'qol. Yeche, o'zing soching chiroyli, yaxshi xotin. Afrikalik bo'lib qolding-ku. Sal yuzingni qoraga bo'yasan ham o'xshaydi. Hozir o'xshamaganmi? O'zbekni afrikalik bo'lib qoldi hozir. Xotasidan qo'rqib ketsa kerak, turib, onadan so'kib yuborsa kerak. Meni sochimga orzu. Ha? Orzu edi. Orzuligicha qola qolsin. Bular bizani ajrashtirib yubormoqchi. Qo'yga xotin. G'azabimga duchor bo'lib qoldi. Asalligimmi? Ha, yarashdi biram. Biram yarashdi. Voy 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 voy. Behazil. Qayta qo'yi junida olib kelaverardim. Bir xil o'shan bilan. Xotin jinni bo'lib qoldi. Voy, ko'rsatgan karomatingga san. Bu ham yoqmadimi? Bu bo'la yarashdi. Bo'larkan katta. 350 ming turizmga sochini qildirganidan ko'ra pari olib yugurdi. Nima bu, do'ppimi bu? Ikkinchi obrazga gap yo'q zo'r.